Javob. Javob. Muzaffar kanalidan ko'rdim deb telefon qilsa sizga. Bo'ladigan narxni ayting buni. 100 dollar. 100 dollar. Muzaffar aka, siz uchun aytaman, 1 million bo'lsa beraman. Sof 1 million beradi. Assalomu alaykum Muzaffar Xo'rozlar kanalining obunachilar, aka ukalar, do'stlar. Yana bugun xudo xolasa ukamiz jo'ja bor, bir jo'jani qo'yib ber deb chaqirdi, yana sotuvda jo'jamiz. Qani, necha oylik bu? Zoti nima buni? Shu iyunni vaji-ku. Iyunni vaji necha kilo hozir dalnimanni? 4 kilo bor. 4 kilo atrofidami? O'yinlari bormi buni, yo'qmi? Ba'ziroq ko'rdik, oyog'ini kuch kelib kerak jo'jani. Ha, hali vaqti bor, to'g'rimi? Vaqti bor. Ko'p ko'rdik. Oyoqqa bitta kuch kelsa, dengini o'ynab beradi, xudo xolasa. Ha. Ey bo'ladi. Dengini bemalol tortishib beradi. Qani bo'ladigan narx, masalan, mening obunachilarimdan Muzaffar kanalidan ko'rdim deb telefon qilsa sizga. Bo'ladigan narxni ayting buni. 100 dollar. 100 dollar. Shu kanaldan ko'rib telefon qilyapman desa, kami bormi, yo'qmi? Jinday o'tib beraman, ko'p emas ammo. Aha. Bizni kanaldan ko'rib kelsalar, ha, o'tib berasiz, to'g'rimi? O'tib beraman. O'yinlari bormi buni? Agar o'yinni ko'raylik desa, Hozir syomkisi bormi olingan? yo'q, nimasi yo'q. O'yinlari yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Ammo kaltaklari, yo'ri kaltaklari qanaqa? Yo'l kaltarak joyda. Jinday vaqt kerak. Kutish kerak xolos. Ha, jinday vaqt kerak, kutish kerak deydi. Mana obunachilar, agar ishqiboz bo'lsa, ekranda nomer qo'yib o'taman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar. Mana telefon qildi, jo'ja bor, yaxshi jo'ja sotiladigan deb. Hozir kelib обзор qilib turibmiz, obunachilar. Mana. Вес shunda qancha dedingiz buni? 4 kilo bor. 4 kilomi? Hmm, 4 kilo bor. O'yinlari yo'q. O'yini yo'q. Lekin ko'rgansiz, to'g'rimi? Hozir. Ko'rganman, ozgina ko'rdim, ana ko'rinyapti, ozgina ko'ringan, u hech yashirish shart emas. Ammo oyog'iga kuch kelsa, baravariga nima qiladi, o'ynaydi. Oyoqlarida qadoq padoq hech nimasi Hech yo'q. nima yo'q. Hech qayerda yirtilgan, nima qilgan joyi yo'q. Hamma joyi but-butun. But-butun. Javob. Javob. Zotiga, o'ynashiga, kaltaklarga, Ha, etiga. zot Koreya. Koreya xo'roz. Koreyaga nima urilgan? Shamo. Sham urilgan. Koreyaga sham urilgan jo'jamiz. Ha, yaxshi. Ana Ana. dollar deymiz aka. Jinda o'tib beraman, ko'p emas ammo. Ha. Ana obunachilar kimga Nomerim o'zlari biladi. Ha, nomerini qo'yib o'taman ekranda, endi faqat ekrandagi nomerlarga aloqa chiqinglar, iltimos. Ko'pchilik men kommentariy yozadi. Qanchani narxini men bilmayman. Mana masalan, narxini o'zi aytadi, o'zi bilan gaplashasizlar, obunachilar. Narxi. Dastlabki Men bor, точный ammo pullik. Ha, dastlabki pullik deyapti. Agar nimada vodiyda, nimada Toshkentdan nima qilsa, dastlabki pullik deyapti. Obunachilar. Bu videorolik Chiqib qoldim. Ha. Muzaffar aka, bu o'tgan safar ana shu dastlabki bo'yicha shu nima qilsa, ko'plar norozi bo'ladilar-da. Dangal oladigan narx, bitadigan narxi to'g'risi, Muzaffar aka, siz uchun aytaman, 1 million bo'lsa beraman. Sof 1 million beradi. Olib ketaveradi. Kimi bo'lsa, sof ana mayli 100 dollar deb nima qilmayman. 200 ming so'm o'tdim nimaga? Shu obunachilarga 1 millionni tinig'i beradi, olib ketaveradi jo'jani. Ana obunachilar. Muzaffar kanalidan da telefon qilsanglar, yana скидка bo'ldi. Rahmat shuning uchun ham. Bu videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, O'zbekiston ofidan olinyapti, obunachilar. Bugungi числа miz 26-yil 23 fevralmi? 23 fevral. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz bilan birga bo'ling. Ekranga like, obuna bo'lib, kanalni максимальный подписка qilamiz, obunachilar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni yaxshi boqing, omon bo'ling.